Assalomu alaykum ahli YouTube. Qadrdonlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, ishlar bilan charchashlar yo'qmi, jigarlar? Bugungi videorolikimiz registratsiya haqida bo'ladi. Срок i o'tib ketgan vatandoshlarimiz uchun registratsiya xizmatlarimiz bor. Farqi yo'q, qancha срок ingiz o'tgan. Faqat patent bo'lishi shart. Bemalol pastdagi nomerlarda WhatsApp bor. WhatsAppga aloqaga chiqishingiz mumkin. 3 kunlik, 5 kunlik qilib beramiz. Undan keyin bemalol yana original 3 oylik registratsiyaga topshirishingiz mumkin. Подтверждение si bilan 3 kunlik, 5 kunlik. Chunki ko'p vatandoshlarimiz hozir qiynalyapti, граница chiqib kelyapti shuni bo'ylab. Shuning uchun bizda mana shu xizmatlar bor, 100% original. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Inshaalloh WhatsAppga yozsalaringiz yana kelishamiz. Assalomu alaykum, barodarlar aziz. Kadom agar registratsiya срок гузаштагӣ боша, муда ҳаста ки без штраф 3 рӯза, 5 рӯза мемонем. Бемалол поёнда номерои WhatsApp, занг занед, иншоалло гап мезанем. Раҳмат барои эътибор.